Assalomu alaykum, bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning, xudo xolasa bugun seshanba kuni, bugun 20 avgust 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Dang'ara tumanidamiz akalar. Bugungi syomkamizda uylarini remont qildirmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz, opa-singillarimizga oid bo'ladi. Traverting qilish, o'sha uyni tashqi fasadini remont qilish qanchaga tushyapti? Qanday holatlarda traverting qilsa bo'ladi? Qanday holatda qilsa bo'lmaydi, shu og'ini qilish kerakmi yoki bo'lmasa material olib berishim kerakmi, material ham ustani o'zidami degan savollarga usta akalarimiz tajribali o'sha yangi qo'rg'onlik usta ukalarimiz, akalarimiz ishlarini sizlarga taklif qilamiz. Ishlari juda sifatli, zo'r chiqibdi. O'sha nima deydi? Dang'aralik akalarimizni xonadonlarga berishdi. Juda foizli, chiroyli chiqdi. Ilohim yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Like bosib qo'llab-quvvatlab yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar. Akalar, usta ukalarimiz, akalarimiz ishlarini sizlarga ko'rsatib beramiz. O'zlari borib O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishar ekan. Materiallari o'zidan ekan. Asnovda hamma material o'zidan ekan. Siz xohlagan usulda, xohlagan shaklda 3D desmi, splashni desmi, hammasini tortib ko'rsatib sizga kataloglar bor ekan, ko'rsatishadi. Xudo xolasa chiroyli qilib remont qilib bitirib berishadi. Bu joyimiz hozir 300 kvadrat ekan. Uyda ko'cha taraf, orqa tarafi va ko'rib turganingizda hovlining ichki tarafi. Общий 300 kvadrat joyda adashmasam 12 kun 15 kun ichida o'zlari material hamma yoqni olib kelib noldan bitirib berishdi. Mana shuni sizlarga chiroyli qilib syomka qilib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato nuqsonlar bo'lsa uzr so'ragan holda syomkamizni boshladik akalar. Bitta like bosib yaqinlarga, qarindoshlarga uyni remont qildiraman degan akalarimizga jo'natib qo'yamiz. Musofirdagi akalarimiz masalan uyda erkak kishi yo'q, material olishga qiynaladi. Mana ishlarni taklif qilamiz, telefon qilaverasizlar. Qani boshladik. Hurmatli akalar, syomkamizni boshladik. Bizga mana shu Umidjon ukamiz yaqindan yordam berishadi. Ustaga assalomu alaykum. Umidjon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Rahmat. Charchamasa olyapsizmi? Biz yangi qurilgan ukalarimiz juda usta bo'lishadi. O'zimiz ham xonadonlar remont qildirganmiz. Haqiqatdan qo'llar gul ustilar. Ilohim qo'lingizni zat ko'rmasin. Rahmat. Umidjon, necha yildan beri bu sohadasiz, xudo xolasa? Xudo xolasa bir 14 yil bo'ldi. 14 yildan beri, ustoz bilan yurib, keyin o'zi ajragan, общий 14 yillik bo'ldi kirib kelganingiz. Shunaqa, shogird tushib ish boshlaganmiz. Xudo xolasa, faqat tashqi fasadlarmi, ichkarilar ham remont qilinadi. Asosan tashqi shekillasiz. Asosan tashqi fasad remont qilinadi. Tashqi fasad remontlar. Etajli uylarni ham qilib berasizmi? Qilib beramiz. Ha, ikki etajli namozi ko'payib kelgan shaharlarda masalan. Nimami? Xizmatlar qanaqa? O'zbekiston bo'ylab ko'rsatiladi? Xizmatlar O'zbekiston bo'ylab xizmat qilamiz. O'zbekiston bo'ylab xizmat qilinadi. Xudo xolasa, travertingdan boshqa yana qanaqa nimalar qilishingiz mumkin? Faqat travertingmi? Atachento, traverting, mineralka qilaveramiz. Mineralka ham qilaverasizlar? Qilaveramiz, uydagi. Mineralka bu haligi mayda toshida endi. Mayda tosh. Endi u asosan hozircha modadan qoldi. Kimdir misol uchun o'zi qiziqib xohlasa qilib beraveramiz. Qilib beraveramiz. Zakazga qarab qilib berilaveradi. Materiallar sizlarda qanaqa bo'ladi? Umidjon, sizlarda o'zlaring olib borasizlarmi, uyda egasi olib beradimi, qanaqa bo'ladi? Endi biz materialni hamma narsani o'zimiz olib kelamiz. Bizga faqat uyda egasi lesa olib beradi. Oziq-ovqat qilib beradi. Qolgan narsa o'zimizdan. Hamma o'zingizdan. Hamma narsasi o'zimizdan. Sizlar nimasini ham, buni ham travelni ham sifatligi, arzon qimmati bo'lsa kerak, buni qanaqa bo'ladi? Uni kelishga bog'liqmi? Sifatlarni olib kelamiz. O'sha keyin tiyagalargacha o'zimiz olib kelganmiz bu yerda. Tiyagalarga ham, ha? Tiyagalar masalan uyda egasi arzonmi, qimmatmi deb nima bo'lib qolmaydimi? Uni hammasini o'zlari ko'rib surishtirib olaveradimi? Ha, surishtirib olaveradi. Sifat, faqat sifatli material olib kelamiz. Chunki bizni ishimiz shu. Shu. Buni keyin travertingni chaqlaydigani bor, chaqlamaydigani bor, ha? Ha, biz endi hozir faqat asosan polirovka qilinyapti. Polirovka. Ha, iya. Polirovka qilib laklar. Lakigacha o'zlaring olib kelasizlar. Lakigacha o'zimiz 2 kvadratiga sizlar buldirsa bo'ldi, lekin nima xohlasa, ha? 2 sloy laklanadi. Qanday holatlarda travertingni tortsa bo'ladi? Masalan, devorlar qanaqa holatda bo'lishi kerak? Uyda masalan remont qildirmoqchi bo'lsa, qumshuvoq bo'lgan bo'lishi kerakmi yoki ohangli? Qumshuvoq bo'lgani eng yaxshi varianti. Iloji bo'lsa, qirgandan keyin zatirka qilmasa, valnapalna bo'lmaydi, tep-tekis bo'ladi. Zatirka qilmasa? Zatirka qilganda ozgina valna o'ynab qoladi-da. Qumshuvoqda, ha? Zatirka qilmasdan buni tortish kerak ekanda, ha? Qumshuvoq qilib, shu qirgan bo'yicha qolsa yaxshi bo'ladi. Devorlar notekis bo'lsa qanaqa bo'ladi? Bu qilinganda bilinib qoladimi? Qishiq noto'g'rilik, vallanlari? Rasa notekis bo'lsa endi uni qayta shuvash kerak. Bo'lmasa uncha-unchasini o'zimiz tekislab bir ko'rib olamiz. To'g'rilanadi. Ohayli uylarni ustidan qilsa bo'ladi, qanaqa bo'ladi ular? Qilsa bo'ladi ularni ham. Ustidan kafilnikilar tortib, bir mustahkamlab. Keyin qilinadi. Ha, beton akantak surtib olamiz tagiga. Ha. Beton akantak nami tuzmasligi uchun, ha? Ha. Xullas, hozir kvadrat qanchadan qanchagacha bo'lyapti endi buni? Kvadrati endi o'sha usta haqi materiali hammasi ichida
90 milyondan 130 milyongacha bo'lyapti. 90 milyondan 130 milyongacha. 90 milyon qanaqa u 100 ming 130 milyon qanaqa? Endi asosan mehnatida farq bor, keyin polirovka bo'lmaydi 90 milyonga. Ha. Mehnatida endi mayda g'ishchalar chiziladi o'shalarga? Yo'q, undan ham emas. Misol uchun tagi tayyor bo'lishi mumkin. Ha. Tayyorlab qo'yilgan bo'lishi mumkin. Shularga qarab. Shularga qarab. Hozir mana shuni qancha kvadrat qanchadan qilib berdingiz mana shuni? 110 ming so'mdan qilib berdik. Hamma yo'q ichida. Hamma narsasi ichida. 110 ming so'mda ichida mana shu ham kvadratga kirib ketadimi? Ha, tiyagalar ham. Tiyaga ham kvadratga kirib ketadi, bunga endi pul to'lamaydi. Eshik romlar chiqib ketmaydi kvadratdan. Eshik romga xohlagan tiyagalarni qo'yib beramiz. Undan tashqari qo'yilgan tiyagalar kelishiladi-da. Hozir mana kvadrat mana eshik romga kirib ketadimi? Ha, kirib ketadi. Kvadrat kirib ketadi. Mana splashnoy mana shu yerda hozir kvadratga. Ha, gulxoy ichida. Gulxo'y hammasi ketadi. Mana shu buni ichida tiyagalar ham, tiyagani yopishtirganimizga metriga ham pul olmaymiz. Shu hammasi ichida. Ha, yopishtirishi-yu, tiyagani olib kelish ham ichida, buni laklab hammasi ichida. Hamma narsasi ichida. O'sha obsh hozir mana shu qanchadan dedingiz? Bitta dedingiz? 100? 110 ming so'mdan. 110 ming so'mdan bitta. Necha kvadrat mana shu? 300 kvadrat. Necha kunda bitta 300 kvadrat? Yaqin 20 kun ishladik. 20 kun, ha? 15-20 kun ishlandi. Hammasini o'zlari olib kelishdi. U orqada nimalardan tiyagilasizlar olib keldingmi? Ularni ham o'zimiz olib keldik. Ha, keladi. Tiyagani masalan uyda egasi o'zi gulni tanlab bersa olib kelaverasizlar uni, ha? Ha, uni tanlab nima qilsa olib kelaveramiz. Ha, keladi. Necha loy surtildi hozir bunga? Necha loy surtib berasizlar masalan 110 ming so'm necha necha loy lak bo'ldi? Lak 2 loy, travertin ham 2 loy bo'ldi. Travertin ham 2 loy bo'ldi. Lak ham 2 loy bo'ladi. Ha? Chaqlash ham ichidami o'shani? Chaqlash ham ichida. Chaqlamasa shunday qilib berilsa qanchadan? Chaqlamasdan shunday gulxo'y tortib turib, lak surtib qo'yish. Gulxo'y tortib, lak surtish o'sha 100 mingdan bo'ladi. 2 loy travertin bo'lsa, 1 loy bo'lsa 90 ming. 1 loy bo'lsa 90 ming so'm. Chaqlanishini hisobiga qo'shilarganda, ha? Chaqlanishini 2 loyli. Ko'cha tarafdan ham ko'rsataylik mana akalar. Juda yaltirab, bu endi живой o'zini ko'rsangiz boshqacha. Bemalol kachirda yursa bo'lamaydimi ularni? Ha, bemalol yuvilaveradi kachir. Kachirda bemalol masalan bahorda, kuzda yurib tursa bo'laveradi, ha? Bo'laveradi. Xolosa. Mana shular hammasi kvadratga kirib ketgan. To'g'rimi? Mana shu kvadratga kirgan bu ham? Ha, mana bularni ozgina yerda misol uchun bonus qilib berdik. Lekin narigi tiyagalarga, mana ustunlarga alohida kelishildi. Ha, uni ust katta ustunlarga alohida kelishildi. Bular qolgan kvadratga kirib kelishiladi uy egasidan, ha? Bularni bonus qilib berdik. Hech nomlardan tashqari. Gap yo'q. Bu ko'cha taraf akalar gulxo'y qilingan. Buni xolasa 3D haligi mayda g'ishcha qilib tiqsa bo'ladi, ha? Ko'chdan chiqadigan fasonda farq yo'q. Narxi o'sha o'zgarmaydi masalan. Narxi o'zgarmaydi. Bir xil ustalaringiz masalan gulxo'yda arzonroq, mayda g'ishda sal qimmatroq qilishadi-da. Ha, yo'q, yo'q, unda nima yo'q. Farqi yo'qmi? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Mana akalar, mana shu joyda 110 mingdan 300 kvadratda 20 kun davomida hamma materiallar o'zidan ekan. Faqat uy egasi pul beradi, bo'ldi. Joy oziq ovqat, ha? Shunaqa. Shunaqami? Shunaqa. Mana bularni o'zlari olib keldilaringa. Ha, bularni. Zo'r chiqargan juda. Ha. Bundagilar chaqlab polirovka deyiladimi endi? Polirovka qilingan. X loy surtilgan lak. Lak X loy. Bemalol kachirda yuvsangiz bo'ladi. Toshkent taraflarga masalan o'sha bir xil narxmi yo o'zgaradi masofaga uzoqlashsa? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab Toshkentga ham shunaqa narxda borilaveradimi? Borilaveradi. Akalar vodiyga ham va Toshkentga ham masalan obunachilarimiz zakaz berishsa narxi bir xil o'zgarmaydi. Narxi bir xil o'zgarmaydi. Shu 130 minggacha qarab. 130 ming. Eng qimmati 130 ming. Ha, endi misol uchun domlar chiqib qoladi baland baland. Endi ularga alohida kelishamiz, chunki unga lesa tiklab chiqib tushishga ham o'zi 2 etajlar kelishiladi. Yo'q, misol uchun 3 etajli, 4 etajli domlar chiqadi. Katta-katta 7 etajli domlar ham chiqib qoladi-da endi. Unda ham shu 100 ming, 110 ming desa, unda misol uchun to'g'ri kelmaydi. Ha, uni kelishasizlar. Ha, uni kelishamiz. Kelishgan holda. Atachento qanchadan kvadrati masalan o'zingizdan nima bo'lsa, uning atachento ham qimmatroq bunga qaraganda. Ha, atachento qimmat. Atachento endi kelishamiz. Bu ham, ha? Ha. Kelishilgan holda. Mineralkani ham kelishiladi. Kelishiladi, ha, ular. Xullas, endi hozir asosan odamlar ko'proq fasadga travertin qilgizishyapti. Travertin, ha? Однотонный variantda qilgizishyapti ko'proq. Bir xil nimada, ha? Buni rangi farqi yo'q, buni boshqacha ranglari bor, oqrog'i, ha? Oqrog'i. Narxi o'zgarmaydi rangini solasa. Yo'q, o'zgarmaydi. Narxi masalan, sokilini ham qildirmoqchi bo'lsangiz, travertinda masalan bardovoy bu yerda. Travertinda sokilga tavsiya bermaymiz, chunki pastdan chiqqan zakka ko'p turmaydi. Tashavaradi, ha? Tashavaradi. Endi mabodo endi bizga to'y o'tguncha yo bo'lsa 1 yillik kelga bo'lib tursin, hech bo'lmasa deganlar. Endi unga yaxshiroq variantlar taklif qilamiz, yana arzonroq, misol uchun sokilga ham. Bor, ha, takliflar bor. Variantlar bor, lekin travertin tavsiya qilmayman. Ha, travertin. Mana bu joylar qanaqa bo'ldi hozir? Umidjon, aytaman,
Derazalardan kvadrat kirib ketdimi? Endi bu katta romlarni chiqarib tashladik. Bularda kvadratdan juda kattalik uchun. Bularda o'sha tiyagasiga, metriga gaplashdik. Ha, romlar juda katta. Uyda egasiga kelishgan holda qilinadi hamma. Ha, endi uyda egasi ham rasalarni yutqizmaydigan holatda qilib beramiz. Bu holat mana. Uylaringizga kelsa juda chiroyli chiqqan, ilon to'ylar bo'lsin. Like bosib akalar kommentariyga yozib qo'yinglar. Zo'r chiqqan, haqiqatan zo'r chiqqan. Tiyagalar ham juda tushganda qarang, katta-katta qilib juda ham bir chiroyli holatda bitgan. Mana chiroyli qilib berishdi. Bu holat qumshoq bo'lganmi, ohoy bo'lganmikan? Qumshoq bo'lgan. Qumshoqni ustidan qilindi-da? Ha. Qumshoqni ustidan kafelnikli tortiladimi? Ha, shunaqa tortiladimi? Ha, yo'q, betga kafelnikli emas. Shu tortiladigan gruntovkasi tortiladi. Gruntovkasi, ha. Uy qanchalik qumshoqni 0 ga olingan bo'lsa, shuna chiroyli chiqadigan, ha? Ha, endi qancha tekis bo'lsa, yaxshi chiqadi. Bu akalar masalan shuni ham aytib ketish kerak. Buni qilganiga valnov qolsa bu ukalarimizni aybi emasda. Bu suvoqni aybi bo'ladi. Bu tekkiz bo'lganiga ochib qo'yadigan aybini, to'g'rimi? Ha, rasa valna bo'ladigan yerlarni o'zimiz aytamiz, boshqatdan shkaturka qo'yib yuborish kerak yo bir katta valna bo'lsa, ha? Yo bir pravila bilan ko'rib chiqish kerak deb. Lekin uy qanchalik tekkiz bo'lsa, bu oxirgi kosmetikasi uyda haqiqiy turishini, ko'rinishini chiqarib beradigan narsa bo'lar ekan. Agar uy suvoqi yaxshi bo'lmagan valna bo'lsa, bitta polirovka qilgandan keyin zo'r ko'rsatib berar ekan-da. Lekin o'sha holatdan keyin ham valna bo'lib qolsa ukalarimiz ayb emas-da. Bu bular loyni qalin berib qilolmaydi-da, to'g'rimi? Yorilib ketadi qalin bo'lsa-ham. Ha, qalin berib bo'lmaydi. Qalin berib bo'lmaydi. O'zini o'sha santimetrida me'yorida qilinadi. Xudo xolasa bozor olamiz, chegirmalar bormi, Umidjon? Xudo xolasa chegirma qilib beramiz. Birgada nechta xudo xolasa birgada? 10 ga yaqin birgada. 10 ga yaqin birgada bor, xudo xolasa. Endi O'zbekiston bo'ylab ishlayapmiz hozir, Toshkentda, Andijonda. Toshkent, Andijonda, xudo xolasa. Kataloglar bor, uylar qilingan rasmlar tashlab beraverasiz, ha? Kataloglar bor. Masalan, kimgadir qanaqadir fason, mayda g'ish, yirik g'ish, 3D fason, palasali, guluxoy, hammasi bor. Tashlab beramiz, o'zimizni Telegram kanalimiz ham bor. Masalan, uyda egasi menga mana qarang kerak desa, boy ko'rsatsa o'sha rangni olib kelib qilinaveradi, ha? Qilinaveradi, ha. Hammasi ichida, hurmatli akalar, hammasi ichida bo'lyapti. Materiali, shuni nima deydi? Tiyagalari, laki, gruntovkasi, xullas siz faqat kvadratni hisoblab pulini berasiz. Masalan, hisob berasiz, uzoqdan kelib qatnashadigan bo'lsa joy berasiz, oziq-ovqat bo'ldi. Hammasi 90 mingdan 130 ming so'mgacha bo'lgan narxda, uni ham kelishilgan holda, joyga, holatiga qarab turib, masalan, hozir Umidjon aytganda joyi tekkiz yaxshi nol bo'lsa arzonroq bo'ladi, to'g'rimi? Ha, endi hali tayyor holatiga. Tayyor holatda bo'lsa, narxlari o'zi shu 90 mingdan 130 minggacha. Bemalol surishtirib olaveradi ustalar bilan, ha, xudo xolasa. Ha, bemalol surishtirib olaveradi. Shu akalar, xudo xolasa videolarimizda xato nuqsonlar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Qanaqa savol javoblar bo'lsa Umidjon nomerini qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqasizlar. Xudo xolasa hozir bo'shmizmi? Masalan, zakaz bo'lsa sizlar olib ketilaveradimi? Qilinaveradi. Qilinaveradi. Masalan, siz zayin deb qo'ysangiz boshqa yana brigada bor, jo'natiladi. Brigada bor yana. Brigada bor ekan akalar. Faqat tashqi fasad, o'sha atachento, traverten va o'sha mineralka deydi, nima deydi? Mineralka. Mana shunaqa ishlar qilishadi ekan. Ishlaringga Alloh baraka bersin, Umidjon. Xudo xolasa yaxshi kunlarda, to'ylarda ko'rishguncha. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Ustalar narxi xudo xolasa zo'r. Bemalol ustalarni boshqa ustalarga solishtirib olasiz. Ishlari lekin sifatli ekan. Xudo xolasa hammaning uylari tezda bitib, yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin, salomat bo'linglar akalar. Ko'rishguncha.